Assalomu alaykum YouTube'imiz kuzatuvchilar. Xudo xolasa bizda 11:00 Qoraqalpog'istonga klientimiz zakaz qilyapti. Xudo xolasa mana tayyor holatda yig'ib, konteyner turbasidan ko'rishingiz mumkin. Tayyor holatga olib kelib qo'yganmiz. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Soatiga 1,5 litr sot qiladi. 150 litrlikda 300 tonnagacha suv chiqarib beradi. Bemalol mana oyoq qo'ymasangiz ham bo'laveradi. Katta balon qo'ysangiz ham bo'laveradi. Xohlagan razmerlarga mana shunaqa tayyor qilib remellari bilan tayyor chiqarib beraveramiz. Dastavka 12 ta viloyatga. Bundan tashqari bu 150 ta 200 taliklari ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Mana shu 200 talik bo'ladi. Bemalol mindirib beraveramiz. 200 talik 150 talik qilib beraveramiz. Radiator, bez radiator, undan tashqari 380 ga ishlaydigan nasoslarimiz ham bor. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz berishingiz mumkin. Dastavka 12 ta viloyatga kelishilgan holatda. Bundan tashqari ko'rishingiz mumkin. Do'konimizda 76 tokli benzinli nasoslarimiz ham bor. Bunga 200 talik, 150 talik hammani akalar tayyor bo'lishi 500 ming so'mga tayyor bo'lyapti. Usta puli, material hammasi xudo xolasa juda ham baquvvat. Juda ham baquvvat, bemalol ish beradigan holatda. Bundan tashqari biz do'konimizda dvijoylarni ham ko'rishingiz mumkin. Dvijoylar ham bor. Undan tashqari doriz apparat, doriz sepadigan apparatlarimiz ham kelgan. Akalar, bemalol zakaz qilib, telefon qilib, so'rab ishlagan videolarini xolasangiz ulab yuboraman. Xolasangiz ishlagan videolari kerak menga deydigan bo'lsangiz, ishlagan videolarni tashlab beraveramiz.